Tanbihul Ghafilin Nabi va rasullarining sayyidi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadislari asosida g'ofillarga tanbihlar bayoni 36-bobi Sadaqa balolarni daf qilishi haqida Faqih Abu Lays Samarqandiy aytadi. Abul Faraj Azdi rivoyat qiladi. Iso ibn Maryam bir qishloqdan o'tdilar. Bu qishloqda kir yuvuvchi kishi bor edi. Qishloq ahli: "Ey Iso, kir yuvuvchi kiyimlarimizni yirtadi va ko'p vaqt ushlab qoladi. Uni duoibat qiling. Alloh uni kiyim yuvishdan salomat qaytarmasin" dedi. Iso alayhissalom: "Ey Parvardigor, uni kiyim to'plab yuvadigan joydan salomat qaytarmagin" deb duo qildilar. So'ngra kir yuvuvchi kiyimlarni yuvib, ularni bo'yash uchun ketdi. U o'zi bilan 3 dona non olgan edi. Tog'da ibodat qiluvchi bir obid kishi kir yuvuvchiga salom berdi. "Meni ovqatlantiradigan noning bormi? Falon falon kundan beri ovqat yemayapman. Hech bo'lmasa bir ko'ray yoki xidini xidlay" dedi. Kir yuvuvchi unga bitta nonini berdi. Shunda obid: "Ey kiyim yuvuvchi, Alloh sening gunohingni kechirsin, qalbingni poklasin" dedi. Bu so'zidan keyin ikkinchi nonini berdi. Shunda obid: "Ey kiyim yuvuvchi, Alloh sening oldingi va keyingi gunohlaringni kechirsin" dedi. So'ngra uchinchi nonini ham berdi. Shunda obid: "Ey kiyim yuvuvchi, senga Alloh jannatdan bir uy bino qilsin" dedi. Kir yuvuvchi kechqurun uyiga salomat qaytdi. Qishloq ahli aytishdi: "Ey Iso, kiyim yuvuvchi qaytib keldi-ku?" Iso aytdilar: "Menga uni chaqirib kelinglar." U huzurlarga kelganidan keyin: "Ey kir yuvuvchi, bugun nima ish qilganingni ayt" dedilar. U aytdiki: "Anavi tog'da yo'lovchilardan biri kelib, mendan taom so'radi. 3 dona nonim bor edi. Har birini berganimda shu so'zlar bilan duo qildi." Iso alayhissalom: "Ey kiyim yuvuvchi, xaltangni keltirgan. Men bir uning ichiga qaraychi" dedilar. U kishi xaltani ochib ko'rsalar, og'ziga temir urilgan qop-qora ilon yotardi. Iso alayhissalom aytdilar: "Ey qora ilon, sen bu kishiga yuborilmaganmiding?" Ilon: "Ha" dedi. Lekin bir yo'lovchi tog'dan tushib undan ovqat so'radi. Har bir non berganda uni duo qildi. Uning oldida bir farishta "Amin" deb turdi. So'ng Alloh bir farishtani yubordi. U meni temir bilan yugurlab tashladi. Iso alayhissalom aytdilar: "Ey kir yuvuvchi, amalingni qaytadan boshla. Alloh taolo sadaqangni barokatidan gunohlaringni kechirdi." Solim ibn Abu Jad aytadi: "Bir xotin bolasi bilan ketayotgan edi. Bo'ri bolasini olib qochdi. Xotin bo'rining orqasidan ketayotib, bitta nonini taom so'ragan gadoga berdi. Shunda bo'ri qaytib kelib, bolasini unga topshirdi. G'oyibdan ovoz keldi: "Bir luqmaga bir luqma." Mug'ays ibn Sumo aytadi: "Bani Isroillik bir rohib 60 yil tog'dagi chaylada ibodat qilgan ekan. Bir kuni osmon gumbaziga qarabdi. Shunda uni yer qiziqtirib qolibdi. Yerga tushsam, undagi narsalarga qarasam" debdi. Va o'zi bilan non olib tushibdi. Yo'lda unga bir xotin yo'liqibdi. Unga fitnalanib, nafsini ushlay olmay unga qo'shilib qo'yibdi. Shu holda ajali yetibdi. Bir tilanchi kelib non so'rabdi. Unga nonini beribdi. So'ngra o'libdi. Uni 60 yillik ibodati tarozining bir pallasiga va xatolari tarozining ikkinchi pallasiga qo'yilibdi. Xatolari 60 yillik ibodatidan og'ir kelibdi. Keyin sadaqa qilgan nonni keltirishibdi. Amallari bilan birga taroziga qo'yilganda xatolardan og'ir chiqibdi. Shunda sadaqa yomonlikning 70 eshigini yopadi degan ekanlar. Qatoda aytadi: "Bizga sadaqa suv o'tni o'chirgandek xatolarni o'chiradi" deb aytildi. Oysha onamiz radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi. U kishi o'tirganida bir xotin keldi. U qo'llarini yengiga yashirib olgandi. Oysha onamiz: "Senga nima bo'ldiki qo'lingni yengingdan chiqarmaysan?" dedi. Xotin: "So'ramang" dedi. Oysha onamiz aytdi: "Menga aytishing kerak. Ey mu'minlarning onasi", dedi xotin. "Mening ota-onam bor edi. Otam sadaqa qilishni yaxshi ko'rardi, ammo onam aksincha. Bir bo'lak yog' bilan yirtiq kiyimni sadaqa qilganidan boshqa sadaqa qilganini ko'rmaganman. Ular vafot etishdi. Bir kuni tushimda
go'yoki qiyomat bo'lgandek edi. Onamni odamlar orasida ko'rdim. O'sha yirtiq kiyimi avrati ustiga tashlangan, yog' esa ikki qo'llarida edi. Onam xansirar edi, chanqadim der edi. Otamni Havzi Kavsar yonida ko'rdim. U suv tarqatardi. O'zlari suv berib sadaqa qilishni juda yaxshi ko'rardilar. Bir piyolada suv olib onamga ichirdim. Shunda tepadan nido keldi. Ogoh bo'linglar. Kim bu ayolga suv bersa, qo'li shol bo'ladi. Nogoh uyg'onib ketdim. Qarasam qo'lim shol bo'lib qolibdi. Malik ibn Dinor radhiyallohu anhu bir kuni o'tirganida tilanchi tilanib keldi. Uylarida bir savat xurmo bor edi. Xotiniga xurmoni keltir dedi. Xotini xurmoni olib keldi. Malik uning yarmini olib tilanchiga berib, yarmini xotiniga qaytardi. Shunda xotini sizga o'xshaganlarni yana zohid deyshadi. Biron kishining podshohga yarimta narsa yuborganini ko'rganmisiz dedi. Malik tilanchini chaqirib, qolganini ham berdi. Keyin xotiniga yuzlanib dedi. Ey xotin, harakat qil, harakat qil. Alloh taolo aytadi. Bas, Alloh jahannam qo'riqchilariga der. Uni ushlab kishanlanglar. So'ngra do'zaxga tashlanglar. So'ngra uzunligi 70 gaz bo'lgan zanjirga solib bog'langlar. Bu qattiq azob kimlarga desa aytiladi. Chunki u ulug' Allohga iymon keltirmas va beva bechoraga taom berishga o'zini va boshqalarni targ'ib qilmas edi. Al-Haqqa surasi 30-34 oyatlar. Bilginki ey xotin, bo'ynimizdagi kishanning yarmini iymon bilan yechdik. Qolgan yarmini sadaqa berib tushurmog'imiz lozim. Basralik bir kishi aytadi. Qo'yi, moli ko'p arobiy boradi. Ozgina sadaqa qilardi. Sadaqa qilsa ham oriq echkini sadaqa qilardi. Bir kuni tushida qo'ylari uni suzmoqchi bo'libdi. Haligi sadaqa qilgan echki uni himoya eta boshlabdi. Uyg'onib ketib, Allohga qasamki, agar qodir bo'lsam, endi ko'p sadaqa qilaman dedi. Aytishlaricha, shundan keyin haqiqatan ham ko'p sadaqa qiladigan bo'libdi. Ali ibn Xotim radhiyallohu anhu aytadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Adi ibn Xotim radhiyallohu anhu aytadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Sizlarning har biringiz bilan Alloh albatta gaplashadi. O'ng tomonga qarab faqat sadaqalarni ko'radi. So'ng chapga qaraydi. U tomonda ham faqat sadaqalarni ko'radi. So'ng oldiga qaraydi. Do'zaxni ko'radi. Do'zaxdan yarimta xurmo berib bo'lsa ham saqlaninglar. Faqih aytadi. 10 xislat bandani yaxshilar martabasiga va oliy darajalarga yetkazadi. Birinchisi ko'p sadaqa qilish, ikkinchisi ko'p Qur'on o'qish, uchinchisi dunyoni tark etishga da'vat qilib, oxiratni eslatib turadiganlar bilan o'tirish, to'rtinchisi qarindoshchilikni bog'lash, beshinchisi kasalni borib ko'rish, oltinchisi boyliklari oxiratni eslashga xalaqit beradigan boylar bilan kam aralashish, yettinchisi ertaga o'ziga keladigan kun haqida ko'p fikrlash, 8-si orzu havasni kamaytirish va o'limni ko'p zikr qilish, 9-si jim o'tirish va kamgap bo'lish, 10-si tavozu, oddiy kiyinish, kambag'allarni yaxshi ko'rish va ular bilan aralashib yurish, yetimlarga, miskinlarga yaqin bo'lib ularning boshini silash. 7 xislat borki, ular sadaqani to'g'irlaydi, yuksaltiradi. 1-si uni haloldan berish. Chunki Alloh taolo aytgan: "Ey mu'minlar, kasb qilib topgan narsalaringizning halol pokizalardan infoq ihson qilinglar." Baqara surasi 267 oyat. 2-si uni ozgina moldan ham berish. 3-si vaqt o'tib ketishidan qo'rqib shoshilib berish. 4-si baxillikdan qo'rqib uni poklamoq, ya'ni mollarning yaxshirog'idan berish, yomonidan emas. Chunki Alloh taolo aytadi: "Ihson qilish uchun ulardan o'zingiz faqat ko'z yumib turib oladigan past nopoklarni tanlamangiz va bilingiz, albatta Alloh behojat va hamdu sanoga loyiq zotdir." Baqara surasi 267 oyat. 5-si riyodan qo'rqib uni yashirin berish. 6-si ajrini yo'qotishdan qo'rqib minnatdan uzoq bo'lish. 7-si uning sohibiga gunohdan qo'rqib aziyat yetkazmaslik. Chunki Alloh aytadiki: "Sadaqalaringizni minnat va aziyat bilan botil qilmangizlar." Baqara surasi 264 oyat.
Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.